Assalomu alaykum, hurmatli YouTube obunachilari. Mana bugun biz sizlar bilan 3×3 kubik Rubik shakllash, ya'ni zerkalni deyiladi. Albatta, ushbu kubik Rubikni qanday qilib terishimiz mumkin? Ko'rinishidan juda qiyin holatda terishga o'xshaydi, lekin juda oson uslubda teradi. Kimlargaki, faqatgina bizda mana bu 3×3 kubik Rubikni terisha bilgan odamga bu kubik Rubik terish umuman muammo bo'lmaydi. Buni terilgan holatda mana bunaqa holatda bo'ladi. Ya'ni bu bunaqa holatda teriladi. E'tibor berib turgan bo'lsanglar, bu 3×3 mana. Bunda ham 3×3, vot. 3×3. Endi bunda ham 3×3. Faqat bunda ranglar bo'ladigan bo'lsa, bunda esa ranglar bir xil, shakllari har xil. Bunda esa shakllari bir xil, ranglari har xil edi. Bunda farqi shunda, bunda ranglarni tanlab tera olishingiz kerak, bunda esa shakllarni tanlab tera olishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, unda biz sizlar bilan oddiy kubik Rubikimizni qanday holda teradik? Agar siz 3×3 kubik Rubikka muammosiz tera olsangiz, siz albatta mana bu turdagi vohimali ko'rinishli kubik Rubikka ham bemalol tera olishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, unda biz boshladik sizlar bilan, ya'ni birinchi bosqich mana bu kubik Rubikka mana bu holatga keltirishni o'rganamiz. Biz mana bundan foydalanamiz. Ya'ni odatda nima qolardik? Bu kubik Rubikda biz kubik Rubikda plus holatini keltirib olardik. Plus holatini qanday keltiramiz? Hop. Plus holati mana bunday holatda biz plus holatini keltirib olardik. Ya'ni mana bu bunda esa yondagi ranglar bir xil bo'lishi kerak edi. Mana bu yondagi ranglar bir xil bo'lishi kerak edi. Endi biz ushbu kubik Rubikimizni qaysi tarafini tanlash, ya'ni o'rtalarini qanday qilib tanlab olish mumkin? Bunda hammani fokusi har xil, bir xillar yashil, bir xillar oranjiy, bir xillar ko'k rangini tanlab terishadi. Bizda buni qaysi tarafini terganimiz ma'qul? Bunda ham o'rtalar mavjud mana. Bunda ham o'rtalar mavjud. O'rtasiga qarab turib biz plus holatga keltirib teramiz. Faqat yonidagi burchakdagi ranglar, shakllar har xil. Undan ketdik. Bunda biz eng yuqori bo'lgan o'rtani topib olamiz. Mana bunda ham o'rta bor, bunda ham, bunda ham o'rta bor. Lekin bizda eng yuqori bo'lgan o'rtani terishimiz bizga osonroq bo'ladi. Sababi shaklning yonidagi shakllarni topib olishimiz ham osonroq bo'ladi. Endi e'tibor beringlar, mana bunda mana bu holatga kelgan ekan. Bitta mana bu holatni keltirsak yetadi bizga. Xo'p. Bir aylantirib ko'ramiz. Yo'q, bu kelmadi. Endi biz yana boshqa o'rtani olib kelib ko'ramiz. Shu yerga yana boshqa o'rtalarimiz qayerda bo'lishi mumkin? Bizga kerakli bo'lgan o'rtalar. Xo'p. Mana buni o'rtasini bu yoqqa olib kelib qo'ysak-chi? Ot to'g'ri keldi mana. O'rtoqlar mana usti holati bir xil holatda teng bo'lishi kerak albatta terilishlik uchun. Endi e'tibor beramiz. Mana yonidagi ranglarim plus bo'lganda nima qilardik? E'tibor beradigan joyimiz albatta bizni mana bu yonidagi ranglarim bir xil bo'lishi kerak. Mana bunda bunda esa yonidagi shakllar bir xil bo'lishi kerak. Text bo'lishi kerak. Keyingisida esa xuddi shunaqa text bo'lishi kerak. Mana text bo'lishi kerak. Buni istasa yo'q. Bunisida tekst bo'lmay qopti. Bunisida ham yo'q. Ya'ni bu tekst bo'lmay qolganlari nima degani? Xuddi 3×3 kubik Rubikimizda mana bunaqa holda bo'lib qolgan degani. Ya'ni pushti o'zi bu yoqqa o'tish kerak edi, lekin bu yoqda kelib qolgan. Bu esa bu yoqqa o'tish kerak edi, lekin bu yoqda kelib qolgan. Lekin shundoq ham plus usti xuddi shundaqa gap degani mana bu holatdagi kubik Rubik ko'rinishimiz. Buni qanaqa qilib keltirar edik? Plusni to'g'irlash uchun mana 2 marta pastga oq to'g'irlab 2 marta tepaga va pushti obyektni pastga tushib qoladi avtomatikki va buni to'g'irlab tepaga ko'tarib qo'yganimizda plus to'g'ri holatda plus holatga kelgan bo'lar edi va bizda ushbu kubik Rubikimizda ham xuddi shu ishni amalga oshiramiz. Ya'ni mana buni bu yoqqa qarab keltirish uchun 2 marta pastga va to'g'irlasak mana bunda ham to'ppa to'g'ri bo'lib qoldi va 2 marta tepaga qilsak 2 marta tepaga qilamiz va mana bu pastga tushib qoldi va buni to'g'irlab tepaga chiqazib qo'yamiz. Azizlar, mana e'tibor bergan bo'lsanglar, endi biz mana to'g'ri holatda plus holatda bo'ldi. Mana
Ana plus holatda bo'ldi. Endi biz burchaklarini tanlab chiqishimiz kerak. Bunda ham xuddi burchaklarini tanlab chiqqanimizdagi buni ham burchaklarini tanlab chiqishimiz kerak. Bu arada videoni hajmini ko'paytirmaslik uchun mana buni videoga qanaqa qilib terishini ko'rsatishimiz shart emas. Buni bizni videomizga a'zo bo'lib videolar qatoridan 3x3 kubik terish to'liq holatdagi formulalar bilan degan joydagi videoni ko'rib, o'sha yerda formulalarni yodlab, buni o'rganib olib, keyin buni o'rgansangiz, sizda hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Undan ketdik. Biz mana bu joyga qanaqa shakl kerak bo'ladi? Mana shunaqa razmerdagi to'rt burchakni topib olishimiz kerak. Yoki mana bu joyga. Mana bu joyga shunaqa razmerdagi to'rt burchakka, xo'p, menimcha mana bu to'rt burchak mana bu joyga to'g'ri ketsa kerak. O'shaning uchun buni pastga tushirib olaman ko'zimga. Va olib kelaman mana shu burchakka. Va shuni bu yoqqa bir chiqarish formulasi. Mana bunaqa. Pifapetbi. Tak. Вот. Tak, tushiramiz. Mana chiqaramiz. Mana to'g'ri keldi. Endi mana bu burchagiga qanday shakl tanlashimiz mumkin? Xo'p, mana buni menimcha razmer tak olib kelsak mana bu joyga to'g'ri keladi va mana bu ham mana bu joyga to'g'ri keladi, adashmasam. Qani bitta urinib ko'ramiz. Shakllari to'g'ri tushib qolsa ajab emas. Va to'g'ri tushdi. Obязательно mana bizda hech qanaqa muammo bo'lmadi. Endi keyingi biz mana bu joyga shunaqa razmerdagi mana uzunlikdagi shunaqa razmerdagi xuddi parallelepiped deydi matematikada zo'r tushunadi bu narsaga. Mana shuni shu yoqqa olib kelamiz. Mana bu shaklni menimcha shu yo'lga to'g'ri keladi. Shuni shu yo'lga olib kelishimiz kerak. Uning uchun bitta pastga qilamiz. Buni olib kelamiz. Vot mana to'g'ri kelib qoldi. Buni chiqazib qo'yamiz. Azizlar mana bizdagi pastdagi qatorimiz to'g'ri holatga keldi. Ya'ni T holatga keldi. T holatda bizda mana bu. Bunda biz T derdik. O'shani o'sha ishi bizda T derdik. Xo'p. Mana bu T holati derdik. Mana bu T holati derdik. Вот. T holati bizda xuddi shunaqa holga keldi. Endi biz ikkinchi qiladigan ishimiz mana bunda ionlarni terib chiqishimiz kerak edi. Ionlarni terib chiqamiz. Endi bunda ham xuddi shunaqa ionlarni terib chiqamiz. Xo'p, bizga endi birinchi o'rinda mana bularni aylantirib ko'ramiz. Mana bu joyga keldi. To'g'ri turgan holatda, lekin mana bu to'g'ri turmayapti. Buni nima qilamiz? Buni yo bu yoqqa tushiramiz yoki buni bu yoqqa tushiramiz. Obязательно buni bu yoqqa tushirsak, bu katta hajmdagi joy kerak ekan, unaqa burchak emas. Buni bu yoqqa tushirsak bizga to'g'ri bo'ladi. Xuddi mana bu uch burchagimizda, ikkimizda mana buni bu yoqqa tushirsak bo'ladi yoki buni bu yoqqa, chunki ranglar to'g'ri kelmayapti. Sarv sarv bu yoqqa tushish kerak yoki bu yoqqa tushish kerak. Buni bu yoqqa tushirish formulasi bor edi o'sha kubikligimizda 3x3 terish formulasi formulalari bilan degan videoyimizda. Uni topib ko'rsanglar mana. Buni formulasini amalga oshiramiz. Ketdik. Вот. Mana ketdi. Hop. Bu yoqqa aylantiramiz va olib kelsak, mana bo'ldi. Mana keldi burchagi. Endi ikkinchi tomoniga. Mana bunga qaysini? Mana bu o'rtalarini obязательно aylantirib ko'ramiz. Durrang tenglashtirib ko'ramiz. Tenglashtirib bu yoqqa ketadimi yoki bu yoqqa ketadimi? O'zingizlar menimcha sezib ham turibsizlar, bu shaklni bu yoqqa ketkizgan afzalroqmi buni yoki bu tarafga o'tkazgan afzalroqmi? Mana to'g'ri turgan yo'q, tepa o'rta bilan albatta buni bu yoqqa o'tkazgan menimcha to'g'riroq bo'ladi. Mana ketdik. Hop. Azizlar, sizlarga videomiz yoqayotgan bo'lsa, ushbu videomiz ko'p ko'pchilikka manzur bo'lishlik va ko'pchilik shu videoni ko'rib o'rganib olishlik uchun bizga sizlarni bitta yordamingiz kerak bo'ladi. Ya'ni like tugmachasini bosib qo'ysanglar, ya'ni mana bu tugmachasini bosib qo'ysanglar bizga yordam qilgan bo'lasizlar, ya'ni shu videomiz ko'pchilik ko'rishligi uchun. Va endi mana buni aylantirib ko'rsak, mana bu menimcha bu yoqqa o'tib ketadi. Da, mana bu. Hajmini ko'rgan bo'lsanglar buni bu yoqqa qo'zg'olamiz. O'shaning uchun ham biz 3x3 kubikligini formula bilan o'rganamiz. Qolgan kubikliklarni esa miyamizni ishlatib, aqlimizni ishlatib o'rganamiz. O'shaning uchun ham bu bizga juda ko'p yordam beradi aqlimizni, IQ levelimizni oshirishga. Aylanish sal qiyinroq bo'lganligi uchun tez holatga aylantirib ola olmayapmiz va oxirgi urinish. Mana buni, mana ko'rib turibsizlar, teng holatda emas, mana buni endi bu yoqqa tushiramiz. Albatta bu yoqqa emas, bu yoq o'zi holat terilgan holatda. Ketdi formulasini amalga oshiramiz.
Bot. Mana bizda ikki qator terilgan holatda bo'ldi. Endi keyinga qaragan ishimiz tepa holatini plus holatga keltirishimiz kerak. Xuddi mana bu videodagi holatda. Mana buni ham tepa holatini plusga keltirishimiz kerak edi. O'zingizlar bilib turganingizdek aka. Hop. Tak. Bot. Mana bunaqa holda turgan. Mana bu ham xuddi shunaqa holda turibdi. Past ikki qator terilgan va tepasini plus qilishimiz kerak edi. Endi mana buni shakllarga qarab chiqamiz. Plus holga keltirish uchun nima qilamiz? Mana bu joyda turibdi, mana bu joyda turibdi. Buchi, bu joyda turibdimi? Taxminan qarab ko'ramiz, shu hajmga to'g'ri keladimi mana bu? Ya'ni shu razmerga. Yo'q, mana bu ham joyda turibdi. Menimcha bu yerda biz bu joyda bu joyda turgan bo'lsa, buni bu yoqqa qo'yishimiz kerak. Bitta mana bu formasini ko'ramiz. Ushbu formula kimlargadir bilinib ko'rinib turibdi, chunki buni yuqoridagi yuborgan videoyimizdan bilinib turibdi, o'shalarni bilib ko'rish orqali. Tak. Yo'q. Formula adashib ketdik. Adashmasam da. Buni bu yoqqa o'tkazib, buni bu yoqqa o'tkazib, adashmasam da. Buni bu yoqqa o'tkazib qaytarayotgan holatimizda to'g'ri keladi. Va yana shuni almashtirib ko'ramiz. Aylantirib, vaydana holatga keltirib ko'ramiz. Xo'p, endi bu holatda nima qilamiz? Buni bu yoqqa o'tkazishimiz kerak ekan. Bu joyda turibdi. Buni esa ta bu yoqqa o'tish kerak bo'ladi yo bu yoqqa o'tish kerak bu yoqqa o'tish kerak. Unda nima qilamiz? Yana o'sha formulani bitta amalga oshiramiz. Boshqa imkoniyatimiz ham, ilojimiz ham yo'q. Analizler. Ve ahire biz madem halka geldik. Şekillerimiz sadece ateş gitti. O yenike şu cöyden toğulunu aldık. Yani bana bir keresi cöyde durdu. Bana bu yan cöyde keltir aldık. Bu yerda buni joyda almashtirishimiz kerak bo'lgan holati. Ya'ni hozir mana bu kubik rubikdagi shu joyni ko'rsatib o'tib ketamiz. Xo'sh. Ya'ni mana bu holda turibdi hozir kubik rubikimiz mana. Bu joyda turibdi. Ya bunda esa bu ham joyda turibdi. Ikkalasi ham. Lekin mana bu joydagi burchakda mana shakllarga to'y bergan bo'lsanglar, joyda almashish kerak. Ya'ni mana bunaqa holatda joyda almashish kerak. A bunda esa bizda shu formulamiz mana bunaqa holatda bu yoqqa va bu yoqqa holatda ushlab olib mana bu formula qilardik. Shu holatdagi formula qilar edik. Va bizda ham vay, uzr, adashib ketdim. Adashib ketdim, formulada uzr, boyagi formulada adashib bordim. Ming bor uzr. Buni bu holatda emas, mana bu raqamga o'tkazib olishimiz kerak edi. Bittasi o'zimizga, bittasi yon tarafga qarash kerak edi. Mana bu holatda mana plus holatga keldi. Bunda ham xuddi shunaqa holatga keltirib olamiz. Ya'ni bittasi oldimizga, bittasi yon tarafga turgan holatda formulani amalga oshiramiz. Tepaga
orta o'nga, yana tepaga va yana orta o'nga, yana tepaga va yana orta o'nga chumarda qilinadi va yana tepaga va mana shu holatda bo'lganda, ikkalasi bir xil holatda bo'lganda tepadagi ikkalasi bu yoqqa bitta harakatlanib va bu yoqqa bu yoqqa bu yoqqa yana shu formulani qaytaramiz bu yoqqa bu yoqqa bu yoqqa va oxirgi bu yoqqamiz mana mana azizlar plus formulamiz qoida joyi to'g'ri holga keldi. Endi biz keyingi qiladigan ishimiz, buni hech qaysi burchak o'zini joyida turgani yo'q, adashmasam-da. Hech qaysi burchak joyida o'zini turgani yo'q. Xuddi mana bu holatdagi daqa. Ya'ni to'g'ri o'tirgan bo'lsangizlar, bitta mana burchak o'zini joyida turibdi, qolgan burchaklar mana joyida emas. Buni uch joyda o'girib qo'ya olmaymiz. Bunda ham bitta qaysidir mana bu formula bitta qo'rsak, o'zini holatiga kelib qoladi. Ya'ni qaysidir burchagi to'g'ri holatda bo'lib qoladi, qaysidir burchaklari noto'g'ri, o'sha noto'g'ri burchaklarni to'g'rilab olamiz. Voy, yur, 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 yur. Qotib qoldi. Yur, mana yurdi. Tak. Afsuski, bu qilgan ishimizda ham ma'no bo'lmay qoldi. Buning uchun buni bu yoqqa tushursak, buni bu yoqqa tushursak, buni bu yoqqa tushursak va bu holatda bu yoq o'tib qoladi. Yo'q, bizga u kerak emas. Buni bu yoqqa tushursakchi. Buni bu yoqqa o'tkazib, bu bu yoqqa o'tgan bo'ladi. Shu formulani qilamiz, ta'kidda. Yur, mana yurdi. Bo'ldi. Endi keyin qiladigan ishimiz mana bu burchak o'zin joyiga keldi. Xolisa mana bunaqa o'tkazib qo'ysanglar, o'zin joyiga kelib qolgan bo'ladi. Endi bunisida mana buni bu yoqqa o'tkazishimiz kerak. Razmerni ko'rib turibsizlar. Buni esa kichkina razmerni mana bu kichkinagina joyga o'tkazishimiz kerak. Mana bu kattasini buni katta joyga o'tkazib kerak. O'shaning uchun mana bu formulani yana bitta qilib boramiz. O'sha sizlar bilgandagi tepadagi burchaklarini o'z joyiga keltirish formulasi. Mana azizlar hammasi o'zini joyiga kelib qoldi. Mana bu shu joyiga o'zini joyiga kelib qoldi. Xuddi hozir sizlarga mana mana bu joyiga turgandagi hozir ko'rsataman. Voy, bu terilib qoldi. Bu demaydi. Mana bu holatda ushlab turamiz terilgan burchagini. Xuddi mana bu uch kubikdagi ketdik. Burchaklarni joyida aylantiramiz. Joyida aylantirish. Pif paf. O'nga. Chapga, pastga. O'nga, tepaga. Yur. Past. Chapga, pastga. O'nga. Voy, yursenchi endi. O'nga. Tepaga bizda rassa joyib kubik rubikimiz bor. Bunaqa kubik kubikka olib asosiy bilan biz o'sha bo'ladi. Asab buzishga zo'r kubik rubik. Mana endi siz joyiga keladi. Vot. Va tushiramizdi. Qayt joyiga qayt. Mana. Mana bu o'zining joyiga keldi va biz ekranni faqat ekranni o'zini buramiz. Qo'ygan joyda burilmaydi va yana shu holatdagi burchakka kelib yana shu pifpafni amalga oshirib ikkinchi burchakni o'z holatiga keltiramiz. Bittasi bir martada keladi, bittasi ikki martada keladi, bittasi uch martada keladi. Bir xillari to'rt martada, maksimum besh martada o'z holatiga keladi. Shu formulani qilamiz. Va oxirgi burchakni olib kelamiz. Oxirgi burchakni olib kelib o'sha yana pif pafni amalga oshiramiz. Amalga oshirganda va xolisi shu video roligimiz
Acayip holatda çıkadı. Bacılar bizim keyingi videolarımızda yana çıkarışı her hal kubuk rubiklerini kana kırıp teriş üslubiyetlerini uygulayabilmek için albatta siz bizge özingizni yordamingiz arzimagan yordamingiz kerak bo'ladi. Bu albatta sizni kanaliga a'zo bo'lib qo'yishingiz hamda like tugmachasini bosib qo'ysangiz, bitta likingiz kamida 10 ta odamni ko'rishiga sababchi bo'ladi. Shuning uchun sizga like'larni ayamasdan bosib videomizga yoqqan bo'lsa albatta, yoqmagan bo'lsa dislike'ni bosib qo'yishlar mumkin. Biz bundan xafa bo'lmaymiz. Albatta bizni keyingi videolarimizda yüklashligimiz va bizning kanalimizda davomli holatda rivojlanishlik uchun sizlarni podpisatsiya bo'lishinglar hamda qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'yib, keyingi videolarimiz yuborilganda sizlarga xabari albatta borib tushib turishlik uchun ushbu aytilgan gaplarni qilsanglar, biz sizdan minnatdor bo'lgan bo'lamiz. Albatta biz sizlarni mamnun qilayotgan bo'lsak, ushbu kubik rubiklarimizni terish bilan. Mana ikkala holat kubik rubik terilgan holati va bizda bizga juda katta yordam berdi. 3 kubik rubikimiz. Azizlar, sizlarga qanaqadir yordam kerak bo'ladigan bo'lsa, Telegramdagi kuchukcha Islombek 00007 adashmasam, shunaqa yoki kubik rubik uzbek degan anaqa bor, linklar bor o'sha orqali yoki telefon raqamimni yozib olib 90006665 raqamida telegramim bor. O'sha Telegramdan qanaqadir savollar bo'lsa, bemalol berishlar mumkin. Albatta hamda Telegram kanalimiz Kubik Rubik Telegram kanali, u yerda adashmasam 100 ga yaqin podpischilar bor. O'sha yerda videolarimizni joylab boramiz. Sizlarga qiziq bo'layotgan bo'lsa, like tugmachasini bosib qo'yishlarni iltimos qilamiz. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Biz bilan doim birga bo'ling.